eri yoki atrofdagilar unga voy rahmat, yaxshiyam borsan deganda o'zini kerakli his qiladi yoki minnatdor bo'lganda kerakli his qiladida, o'zini kimgadir bag'ishlayaptimi, undan ham atfetiga juda katta narsa talab qiladi. Agar o'sha inson o'zini orzulari, maqsadlari, hayoti bilan yashayotganini ko'rganda buni g'ashi kelaveradi. Nega men go'yo sen o'zimdan voz kecholman, sen menga shuni qilmayapsan deb. Mana shu yerda ham o'sha er-xotin va atrofdagi boshqa munosabatlar buzilishni boshlaydi. Chunki bu inson o'zini kerakli his qilish uchun, o'zini orzu maqsadlaridan, o'zini xohishlaridan voz kechib, yaxshi ko'rinish uchun qilayotgani uchun ham u insondan xuddi shu munosabatni kutadi. Afsuski, kimdir kimgadir moslashishi, kimdir kimnidir xohlagandek bo'lishi shart emas. Nima uchun shunaqa munosabat qilayotganini, ildizini, kimga qanaqa munosabati orqali shunaqa bo'lib qolganini tushunib, anglab, fikrini o'zgartirib va endi o'zimga qilishi, ya'ni o'zini his qilishi, o'zi uchun muhimligini tushunib, boshqacha xatti-harakatlar qilganda, o'zidan atrofdagilarning munosabati ham unga o'zgarishni boshlaydi.